Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Sotilmagan mashinalar mana qayerga yuboriladi. Ko'z yoshlaringizni tiyib bo'lmaydi. Hammaga salom. Yildan yilga ishlab chiqarilayotgan mashinalar soni ortib bormoqda. Mashina ishlab chiqaruvchi kompaniyalar ko'proq mashina sotish maqsadida ishlab chiqarilayotgan mashinalar sonini ham ko'paytirishmoqda. Afsuski, bu mashinalarni hammasi ham sotilavermaydi. Ularni ayrimlar egasiz holda qolib ketadi. Bu videoda sotilmay qolib ketgan mashinalarni nima qilishlarini guvohi bo'lasiz. Ishlab chiqaruvchilar o'z mashinalarini ko'plab davlatlardagi buyurtma qilgan dilerlarga yuboradi. Oradan yillar o'tadi, mashinalarni ayrimlari sotilmay qoladi. Ularni esa yanada narxini pasaytirib, yana sotuvga qo'yishadi. Yangi, lekin o'tgan yilda ishlab chiqarilgan mashinalar 20-30% lik chegirma bilan sotiladi. Masalan, mart oyida yangi mashinalarni olib kelishdi. Ularni qo'yishga joy yo'q. Yana may oyida o'tgan yilgi mashinani sotish ham uncha foyda keltirmaydi. Viloyatlarda bunday avtodilerlar yuzlab topiladi. Ularda bunday mashinalar minglab bor. Qimmatbaho modellar ham juda ko'p qolib ketadi. Negaki, ularga bo'lgan talab arzon modellarga nisbatan ancha kam. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlab. Soqolingizni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizni rasmi eski rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinangiz o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarimiz yetib keldi aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Ishlab chiqaruvchilar ham buni juda yaxshi tushunishadi. Lekin ayrim hollarda inflyatsiya tufayli ham mashinalar savdosi keskin tushib ketadi. Ayrim modellar esa odamlarga uncha yoqmasdan qolib ketadi. Ana shunday sabablar oqibatida ko'p mashinalar sotilmasdan qoladi. Natijada esa hali yurmagan yangi, lekin sotilmaydigan mashinalar uyumi paydo bo'ladi. Ularni bepul tarqatib ham bo'lmaydi-ku. Narxini pasaytirilsa, odamlar yangi mashinalarni xarid qilmay qo'yishadi. Bepul tarqatishni ham imkoni yo'q. Bolalar uyga yoki kambag'allarga tarqatilganida hamma o'zini kambag'al qilib ko'rsatib sovg'a kuta boshlaydi. Eng to'g'ri yo'l bu mashinalarni bir joyga to'plab, ularni unutish. Shuning uchun ham ko'plab davlatlarda mashinalar qabristonlari bor. Bu qabristonlar ko'plab yillar mobaynida mashinaga pul yig'ib kelayotgan insonlarni ko'z yoshlariga sabab bo'ladi. Dieselgate hamda AQSh o'rtasida kelib chiqqan nizolar natijasida Volkswagen kompaniyasidan 100 minglab mashinalari qaytarib olib kelingan va bir joyga to'plangan. Bu yap-yangi mashinalar ochiq osmon ostida qolib ketgan. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida ham 2008-yilgi inqirozdan keyin ana shunday avtoturargoh paydo bo'lgandi. Ushbu turargohda esa 300 mingdan ortiq Volkswagen mashinalari turibdi. Bunday turargohlar yer yuzida minglab topiladi. Ularni nima qilishardi? Qayta qo'yishga yuborishadi. Bu ham oson emas. Negaki, avvaliga g'ildiraklar yechilardi, plastik detallar ajratiladi, majaqlanadi va undan keyingini qayta quyishga yuboriladi. Agarda siz mashina olishga pul yig'ib xarid qila olmagan bo'lsangiz, sizni mashinangiz ham mana shu yerda qayta quyilishini kutib yotibdi. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.